Assalomu alaykum hurmatli talabalar. Sizlarni mustaqilligimizning 29 yilligi hamda yangi 2020-2021 o'quv yili boshlanishi bilan tabriklayman. Hammalaringizga kelayotgan o'quv yilida ulkan muvaffaqiyatlar tilayman. O'zbekiston Respublikasi Oliy va o'rta maxsus ta'lim vazirligi, Farg'ona politexnika instituti, energetika fakulteti, elektronika asossozlik kafedrasi hamda elektronikada kompyuterli modellashtirish fani 5-6 semestrlarga mo'ljallangan bo'lib, ma'ruza 64 soat, amaliy hamda laboratoriya mashg'ulotlari 16 soatdan mustaqil ta'limga 80 soat ajratilgan. Ushbu fan elektronikada radioelektron qurilmalarni modellashtirishning asoslarini modellashtirishning turli dasturlari, jumladan MATCAD, MATLAB, Electron Workbench, Multisim, Microcap, Proteus, WebLayer, LabVIEW dasturlari vositalarini bilish, bu dasturlarda loyihalash usullarini o'rganish masalalari yoritiladi. Zamonaviy elektron qurilmalarni loyihalashda zarur bo'lgan bilimlar bilan qurollantiriladi. Elektronikada kompyuterli modellashtirish fani asosiy umumkasbiy fanlardan biri hisoblanib, 2-3 kurslarda o'tilishi maqsadga muvofiqdir. Mazkur fan elektronikada va asbobsozlik yo'nalishlaridagi fanlar uchun zamin bo'lib xizmat qiladi. Dasturni amalga oshirish o'quv rejasida rejalashtirgan matematika va tabiiy fanlar bilan fizika, nazariy mexanika, umumkasbiy fanlardan avtomatlashtirish, texnologik jarayonlarni loyihalash va avtomatlashtirish fanlari yetarli bilim va ko'nikmalarga ega bo'lishlari talab etiladi. Shunday ekan, fanni o'qitishdan asosiy maqsad talabalarga fizik va elektron jarayonlarni kompyuter dasturlari asosida modellashtirish, shu dasturlar asosida elektron qurilmalarni loyihalash, analog va raqamli elementlarni sxema texnikasini kompyuter dasturlarida o'rganish hamda ularni amaliyotga tatbiq etish ko'nikmasini hosil qilishdan iboratdir. Ushbu maqsadga erishish uchun fan talablarini nazariy bilimlar, amaliy ko'nikmalar, iqtisodiy hodisa va jarayonlarga uslubiy yondashuv hamda ilmiy dunyoqarashni shakllantirish vazifalarini bajarishdan iboratdir. Shunday ekan, fan bo'yicha talabalarning bilim va ko'nikma va malakalariga quyidagi talablar qo'yiladi. Ya'ni elektronikada ishlatiladigan modellashtirish dasturlari asosida doira va qonunlar, ular asosida yaratilgan elektron qurilmalarni hamda ularni ishlab chiqarishning turli sohalarida qo'llaniladigan tasavvurga ega bo'lishlari zarur. Iqtisodiy nuqtai nazardan qaraganda esa texnik qo'llanishlar sharoitidan kelib chiqib, zamonaviy elektron qurilmalarni texnik iqtisodiy tahlil qilish, ularni aniq sharoitlarda samarali ishlarni bilishni foydalana olishdan iboratdir. Sanoat obyektlarini va texnologik jarayonlarni dasturlari boshqarish uchun ishlatiladigan tizimlarning dastur vositalarini va qo'llashda doir nazariy va amaliy ko'nikmalarga ega bo'lishlari kerak. Model tushunchasini tahlil qilsak, ta'riflash juda qiyin. Bir maqsadda uning 31 dan oshiq turi mavjud. Shunday bo'lsa ham, bu tushuncha har birimizga tanish. Model ta'riflaridan birini yuqorida bayon qilgan edik. Yana turli shaklda berilgan ta'riflardan ba'zilarini keltiramiz. Keng ma'noda model biror obyekt yoki obyektlar tizimining obrazi yoki namunasidir. Moiseyev ta'rifi bo'yicha model deganda biz predmet, hodisa haqida uning u yoki bu ayrim xossalarini aks ettiruvchi ma'lum bir chegaralangan ma'lumotni beruvchi soddalashtirilgan bilimni tushunamiz. Modelni
ma'lumotni kodlashning maxsus shakli sifatida qarash mumkin. Elektronikada kompyuterli modellashtirish fanining qisqacha ta'rifi shundan iborat. E'tiborlaringiz uchun rahmat.